Hurmatli Greenleaf hamkorlari, hurmatli Greenleaf xaridorlari, bugun man sizlarga mani Greenleafga hamkor bo'lishimga asosiy sabab bo'lgan mahsulotimiz haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman. Bundan bir yil, ровно bir yil oldin, man Greenleafga hamkor bo'lishimdan oldin o'zimni qo'shnimdan Greenleaf mahsuloti bo'lmish idish yuvish gelni, aynan shu idish yuvish gelni sotib olganman. O'zimni qo'shnimdan sotib olib hamkor bo'lganman. Qo'shnimdan olganimda birinchi marta oddiy magazinni geliga o'xshagan bo'lsa kerak deb o'ylaganman, lekin keyin ishlatganimdan keyin umuman bu gel haqida, umuman korporatsiya haqida fikrim o'zgargan va man korporatsiya haqida qiziqishni boshlaganman. Sababi qo'shnim manga o'sha paytda ozgina qisqacha ma'lumot bergan, hozirgi kunga kelib o'zim yanayam to'liqroq ma'lumotni sizlarga bermoqchiman. Greenleaf korporatsiyasini idish yuvish gellari insonni organizmida, inson oshqozonida, ichak yo'llarida onkologiya kasalligini umuman chaqirmaydi, aksincha umuman butunlay bartaraf etadi. Sababi tarkibida ximikat umuman yo'q. Bizada bilsanglar agar magazindan sotib olib ishlatgan gellarimiz, magazindan olib ishlatadigan gellarimizni idish yuvganimizda, mana shkafga taxlab qo'yganimizdan keyin 3-4 kundan keyin, 1-2 haftadan keyin olib qaraganimizda idishlarimizda sariq sariq dog'chalar paydo bo'lgan bo'ladi, to'g'rimi? U aslida idishlarda qolib ketgan yog' izlari emas, o'sha biza ishlatadigan idish yuvish gellarini tarkibidagi ximikat modda bo'ladi. U moddani ustiga biz issiq ovqat qo'yib iste'mol qilishimiz natijasida o'sha ximikat moddalar organizmimizga yig'iladi va o'zida onkologiya chaqirishni boshlaydi va inson organizmida onkologik kasalliklar rivojlanib ketaveradi. Greenleaf mahsulotlari, Greenleaf idish yuvish gellari именно mana shu muammodan butunlay xalos qiladi. Siz Greenleaf korporatsiyasini idish yuvish gellarini ishlatishingiz natijasida onkologiya kasalligidan qo'rqmasangiz ham bo'laveradi. Undan tashqari bizani idish yuvish gellarimizni hammasida siz meva, sabzavot, зелень laringizni ham bemalol yuvsangiz bo'ladi, yuvib ishlatsangiz bo'ladi. O'sha hozirgi meva, sabzavotlarimiz bilamizki, har xil dorilangan, har xil ximikatli moddalar bilan to'lada, chunki yetishtirish uchun ham dorilarni ishlatishadi, ko'plab dori vositalarini ishlatishadi. Ana o'sha dorilarni mana shu gellarimizda yuvib, bemalol tozalab, mahsulotlarni iste'mol qilsanglar bo'ladi. Sizlarni organizminglarni наоборот yaxshilaydi, sog'lig'ini yaxshilaydi, hech qanaqa muammo, hech qanaqa onkologiya va hech qanaqa zararli kasalliklarni o'zida tug'dirmaydi.